kokunuşuna şüphesine bunlar donası 18 saman. 18 samana donası ha? Garnitürlü tayga teriladı 60 santim. Neçe bu kvadratı? Bunlar 30'ga 50'lik bunlar razım. Kafeler manabuları bor. Manabu bile manabu namut. Kvadratı 70 samon, razmeri 45'ga 30. Balandır. Bir vanna bu. Prezosva Rossiya 10 yıl garantiyası olan 1800 samon. Razmeri 1.70'ga 70 razmeri bu. Mana bugün biz Santexnik magazinine keldik. Shartiz bozoriga aziz ko'kalar. Mana termik suragina ko'kalamiz bor edi. Aziz bir videom boshidan telefon nomerini olib qolaylik. Assalomu alaykum akajon. Nomer telefonim 93 593 89 95. Mana shu nomerga telefon qilinglar. Yana nomerim bor 4 5 232 21 megafonim bor. Mana sizga WhatsApp bor mana bu. Assalomu alaykum. Biz uzoq yaqindan kuzatilgan ko'ka opa-singillarimiz kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlar har doimgidek Qizlobod TV kanalini tomosha qilmoqdasizlar. Men sizlar bilan Jigarlar Ernazarov Aliqul Qizlobod TV ning admini yana ekan. Hozir xudo xolog'im bo'lsa sizlarga men Santexnik magazinini syomka qilib qildan kancha narx-navolarni bilamiz. Ko'p aka-ukalarimiz termikslar narxini bildigan ekan. Azı kokkolar kuldan kiyanıca termikslerin ahına vasını bilmemiz. Yani kub nesiler dedikleri kafirler var iken, kub nesiler var iken Nitulkeşit sandikli magazinde nime nesil bulsa hemen asını kuldan kiyanıca ahına vasını bilmemiz cikadır. Nime deyimiz, bunu şu video okulamız kiyin rahta kalışı için buradan like'larınızı ayamasından basıp kanalımızı kullanıp kodlap koyun gizde kiyinli kiyinli video okulamızı yorumlayın deseniz kanalga parçası olup kongresi tükmasını basıp bu işlerini sorup kalardık. Kuda kollarımızda bugün sizler bilen suv chiqarayotgan nosozlarning ham narx-navosini bilamiz. Shu magazinda nosozlar ham bor ekan suv chiqarayotgan. Narx-navolarni albatta bilamiz. Unda biz videomizni boshladik. Ekranda oldiga yaxshilab yolashuvamiz. Hozir ko'kalar magazinda o'zlaringiz ko'ryapsizlar. Mana shu magazin. Bu yerdan kelganda to'g'ri kelganlaringizda produktlarni bozordan promishoy kelganda shu magazin kafel profillar bor. Narx-navolarni tanishtirib o'tadi. Bunda bir ko'kxondalar var ekan. Narx-navo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Xudoga shukr, rahmat. Sizlar yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Salom hammasi Qizlobod obunachilariga. Hammalari yaxshi yuribsizlarmi? Ishlayapsizlarmi? Sizlarga omad. O'sha obunachilar termikiz narsalar narx-navolarini so'ragan. O'sha narx-navolarni tanishtirib yorsangiz. Yo'q, yo'q, bo'pti aka. Sizga mana termikslar narx-navolarini sizga tanishtirib o'tadi. Necha litr suv ketadi? Tushuntirib o'tadi. Mana akalar, mana bu birinchi Royal bor, tepadagi 50 litr suv ketadi. Oldiga borib ko'rsating, oldinroq borib. 50 litr suv ketadi, mana bunda. Nima, ana shu bilan ko'rsating? Mana bu 50 litr. Aha. Narxi 1000 samon. 1150 samon ha narxi. 1150 samon, mana 3 yil garantiyasi bu. 3 yil garantiya, ha? Prezosa O'zbekiston bu. Mana bu ikkinchisi bor, bu ham 50 litr, prezosa Ukraina bu, Nova firma, Ukraina. Bu 1200 samon bu. Bu ham 50 litr. Mana Royal ki 80 litr bor. Mana bu Artis, Artel va Royal ikkalasi narxi bir xil 1300dan yana arzon bo'ladi bular. Bular O'zbekiston. Ha. Ki 80 litrlik Ukraina bor yana. Buni narxi 1380 so'm bo'ladi. 80 litrlik Ukraina firma. Keyin 100 litrlik bor. Yekalin firma bu nima? O'zbekiston bu. Narxi 1620 so'm bu. Keyin Bakavoy bor, unda xullas baniyasi past bo'ladi. Misol, mana bu tikalar sig'maydi. Joyim ekonom bo'lsin yo bir nima bu sig'sin dedi, mana yonbosh qo'yadi ular 80 litrlik va 1480 so'm bu. 80 litrlik ha? 80 litrlik Bakavoy bo'lguncha sal qimmatroq. Keyin bu suv necha gradusda qiziyapti, sifir o'zi ko'rsatib turadi. Soyapti, qiziyapti, ko'tarishi hammasi mana sifir o'zi yonadi, ko'rsatiladi bular. Keyin Prezosova O'zbekiston bilan Italiya savmesni bor berdi. Ikkalan firma 50 litrlik va 1150 so'm bular. Keyin Prezosova Rossiya bor, 80 litrlik Ariston bor. Hozir aslida odamlar mana shunga tashlagan. Ular 1550 so'm yana arzon bo'ladi 80 litrlik. Keyin mana bu 80 litrlik O'zbekiston savmesni Italiya 80 litrligi bu. Narxi 50 litr bu 80 litrlik bu. Buni narxi 1200 so'm bo'ladi. Mana arzon bo'ladi bular.
Bular. Ki vanna bu. Prezos ve Rusya 10 yıl garantiyası olan 1800 somon. Razmeri 1.70 ka 70 razmeri bu. 1.70 ka 70 ha. 1.70 enir 70 santimetre. Çukurligi? Çukurligi 50 bular. 50 ha. 50 santimetre çukurligi ha. Aki mana bu yerda zapchas, hamma zapchaslardan bor. Nima kerak, razmeri bilan diametr hamma narsasi bor, kastva, Eron ham bor, O'zbekiston ham bor, Rossiya ham bor. Ki mana nasoslar bor. Nasos obmotkasi medni 1-1 kilovat 15 metrdan tortadi, 80 metrgacha nafur urib beradi. Obmotkasi medni bular. Va kachetdan birami o'zi burilar, promet kachetdan banyaga suv olamiz dedi. Mashinaga nasos qo'yiladi. Ki mana bular bu prosta mana bu hovliga suv uradi. Misol avrotavortaga suv berishda 810 so'm mana bu nasosdan oladi. Keyin bularni 580 so'mligi ham bor, 750 so'mligi ham bor bu nasoslar. Arzon bular. Ki vakum nasos mana bunaqa bir kolodistan hovuzdan tortadi. Shundayki nasoslar mana bular, vakum bular. Aha. Sistemaga va termet vanalarga suv ketishi mana bu hovuzlarga bu yaxshi mana bu nasos. Bu avtomatik ishlaydi, ha? Bu kranida ochilishlik va past to'xtaydi. Pastdan to'xtab suv o'tiradi bu narsa. Ha. Ki mana bunda krokodil bor, ikki kirshatkalik bular. Maqsadki birlarda uydan hozir 18 metr, 25 metr, 30 metrdan suv chiqyapti. Ana shularga mana shu nasos intop mednisini qo'yasizlar. Obmotkasi medni keyin 1-1 kilovat, 1.5 kilovatlarini qo'yasizlar, 25 metr, 30 metrdan suv tortib chiqarib beradi. Keyin buyog'ini to'g'ri mana 80 metrgacha olib borib beradi nimasini. Uzoqligini. Banyaga bemalol suv tarqatoringlar, termikslar bemalol ishlaydi, kuxnaga suv ketaveradi. Bu misol suv rasvo qum chiqadi ular kachetidan, ularni hovuzdan loyqa suv chiqadi, kanaldan suv oladi, undagi filtr qo'yishadi. Ana filtrning kattasi bor, filtrning maydasi bor. Keyin stiralni mashinka uchun atdan boshqacha filtrlar bor. Mana bu stiralni mashinka avtomatikalar misol hozir suvlarni sho'ri bor, mana unda qanday ximikati bor. Spesialni bular avtomatika kuymasligi uchun shunaqa qo'yadi. Keyin termikda oldiga bashnadan suv olish uchun misol bashnadan ketgan suv slabi napor bo'ladi. Mana unaqa nasoslarni qo'ysalaring agar, ular naporni tezlashtirib beradi ular. Su tez chiqadi, misol maqsadga naqorma suv chiqadi. Mana bu namot hammasi bular nima suvni tezlashtirib beradi bular. Keyin oyna bor mana yerda. Oyna mana yerda komplektida sovun shampun qo'yadigan 3ta polkasi bo'ladi. 2ta yon boshdan mayda, tagida uzunchoq oynasi nima polkasi bilan. Sovun shampun qilgani bemalol dushdi chiga bular umumiy tepasiga. Mana vibr bor. Mana bular qo'l yuvgani tashqariga hozir nerjavechniy material. Mana misol hojatxonani oldiga qo'yib turib, bunday qo'l yuvgich chiqsa, mana bulardan qo'ysa bo'ladi. Narxi necha pul keyin bular? Narxi 160 so'm mana bu. 160 so'm, ha? Oynalar 235 so'mdan, ya'ni 220 dan ham arzon qilib beraman bular hammasini. Ha. Mana moykani yana razmer uzuni bor, bu 190 so'm bu. 80 ga 50. 160 so'mligi 50 ga 50 bu razmeri. Ha. Keyin mayerda mana dushovoy smesitellar bor. Mana stokali, 5 stokali smesitellar berdi hozir. Keyin mana umumiylikka smesitellar bor. Mana bu smesitellar dushovoy hozir boshlanadi 5 stokali narxi 200 so'mdan to 280 so'mgacha. Bularda keyin komplektlar mana bunda ligrovkalari bor mana. Suvni kam past band qilib, mana ligrovka qilasiz. Ha. Nihoyat so'm. Mana shunday aka, keyin umumiylikka smesitellar bor, 70 so'mdan boshlanadi, to'g'ri 250 so'mgacha rossiyskiy firmalar. Materiali bronzovi, yaxshi material, mana kuxnichni smesitellar mana bunday o'ynaydi, o'z ligrovka bo'ladi. Mana yerda mana bitta sudir past baland qilib ligrovka qilishlari bor boshida. Issiq sovuq hammasi qoidada ishlaydi. Kafellar sizdanmi kafellar tashlar? Ular mendan aytayotgan smesitellar bor, stoykalik bular. Mana bu dushlarga qo'yiladi, 3 xil falajinda suv chiqadi. Mana bunisi bor 480 so'm, 380 so'm, mana bunisi bor 650 so'm. Materiali zanglamaydigan narsalar hammasi bor. Materiali yaxshi. Mana tashqarida kafel bor kiga. Kafellar mana bular bor, mana bu bilan mana bu namot kvadrati 70 so'm, razmeri 45 ga 30, balandi 30, uzunligi 45. 70 so'm kvadrati bular. Mana bu
Размери бор, 20-ga 30, narxi esa kvadrati 45 somon bo'ladi. 20-ga 30 a? Nimaga urlar birdan aytib ketib bering bular. Bular mana bular aslida o'choqda suv urishadi bularda. O'choqda suv urishadi bular. Mana bular aslida baniyaga, dushga polni mana bu bu svet, mana bu ekstrud hammasi dushga urasizlar bular. Devoliga. Ha. Polga mana bundaqangi oqi bor mana, oq svet bor. Nesim bana? 75 zaman kvadrat eron bir türlü. 40'a 40 ha? 40'a 40 razı mı? 30'a 30 var, 65 zaman kvadratı bana bunlar. Neçige neçi bu? 30'a 30 razı mı? 65 zaman ha kvadratı? 65 zaman metre kvadratı. Bir kvadratı da 11 de buladı bu metre. Bunun ki? Kvadratı da 6 dona buladı. 6 dona. Stenavoyda kvadratı da 8 dona buladı. 45'e 30'da. 20'e 30'da 16 dona buladı kvadratı da. Degan nima bor? 30ga 30 shurshaviy bor, menda mat endi qalin plitka baqovatlari bor. Bu 70 sm kvadrat. 65 sm'ligi bor, 70 sm'ligi bor. Kesela xudo xolasa hammasi mana aytilgan qolar. Bularchi kuxnaniki. Kuxnasini, shtushni, bular donasi 18 sm. 18 sm donasi ha? Garnituri tayiga teriladi 60 sm. Nechiga necha bu kvadrat? Bular 30ga 50 bular razmeri. 30'ga 50 ha? Donası 18 somon bular. Shtushni bular. Donasi bular. Buni har xil nimalar ranglari bor. Choynak pila bor, choynak chim bor, choynak kofe bor. Hammasi bular garniturni tagiga. Mana ki mana undaqa turba bo'ladi santexnicheski. Razmeri 20'ligi metri 7 somon, razmeri 25'ligi metri 8 somon, razmeri 32'ligi metri 12 somon. Santexnicheski turba bular. Mana baniyaga, dushlarga, mana kuxnalarga mana shundan tortiladi. Bular nechi pul? Bu rasetilni bachok 50 litrligi 1220 so'm bor. Mana manometr, termometrlari bor bularda. Komplektda bular 1250 so'm, 50 litrligi 24 litrligi 750 so'm. Yana arzon bo'ladi bular. Fancy. Bularchi? Bu chashagin bu yerli unitaz bular. 380 somon mana bu. 380 somon. Agar komplekt olsanglar 570 somonga mana bachoqni, mana tagidagi garchagimni hech chiqarmaydigan zapchastlari bilan hammasi 570 somon bo'ladi. Shunaqa bularchi? Bular kuxna ichida moyka mana shu komplekt mana smesitil moyka shkaflari bilan komplekt 480 somon. 480 somon aka mana komplekt. Yana arzon bo'ladi bular. Xo'p, qanday ustalarimiz bor? Ustalar olib borishadi. Qaysi bir klient keldimi, spiska qilamiz mana yerda, yozamiz, nima oldi, qancha bo'ldi. Usta borib qo'yishib, montaj qilib, ishga tushirib beradi, topshiradi. Nimaki ziyod qoldi, ustalarimiz spiska bo'yicha qabul qilib, vazbiroq qaytarib olib keladi. Maqsadki ziyodni narsa ana qolmaydi, qaytarib hammasini olamiz. Ustalarimiz o'zi dastavka qilib olib borib, ustalarimiz ishga tushirib berishadi. Xo'p, murojaat uchun telefon nomer aytasizmi? Telefon nomerim 405-232-21. Mana shu nomerga telefon qilsalaring yoki WhatsApp, Imo hamma narsa mana shu saytda bor. Ismingiz nima? Ne'mat. Ne'mat akamiz bilan buni bog'lanasiz, aziz akalar. Mana Shartuz bozorida produktdan chiqib kelgan yerlaringizga to'g'ri kelsangiz, mana shu magazin, kafel, bafellar turibdi. Aziz akalar, unda nima deymiz? Sog'ingizlar, omon bo'lingizlar. Men santexnik narsasi kerak bo'lsa, albatta telefon qilingizlar. Kimlargadir bunozaga tent kerak bo'ladi, kimlargadir boshqa narsalar kerak bo'ladi, albatta aytgan telefon nomerlarga telefon qilasizlar, bog'lanasiz. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar.